Assalomu alaykum ana O'zbekiston, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bormisiz, omonmisiz? Yana bir yangi tong, ezguliklarga boy kunimiz. Hamma-hammamizga muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, qadr baland qadrdonlar. Aytishadiki, ko'ngil bir bog'ki, undagi yovvoyi o'tlarni tozalab turmasang, u yomon bo'lib qoladi. Yaxshi do'stlar davrasi, sara qo'shiqlar, behad kitoblar esa uning malhami hisoblanadi, Anvarjon. Albatta. Mana shu buyuklarning gapini yoniga shu omonamon dasturini ko'rish ham, ya'ni yaxshi ko'ngilochar dasturni tomosha qilish ham kishiga huzur bag'ishlaydigan shu punktni ham qo'shib qo'yish kerak. Qo'shamiz va haqiqatda bugun boshqacha bo'ladi. Bugun boshqacha bo'ladi. Sizdan uzoqlashmay, siz kutgan, siz xohlagan, siz bemalol ayta olamiz, sevgan xonandalar, dilkash mehmonlar sizning qalbingizga eng go'zal tilaklarni, eng yaxshilarini olib kirishga shay bo'lib turish. Yurtimiz tinch bo'lsa, o'zimiz salomat bo'lsa, ko'nglimizga xush yoqadi. Bunday davralarda rohat qilib so'z aytish, xiromaylasha o'rtaga. Albatta, albatta. Bugun albatta raqsga tushamiz. Bugun sizning kuningiz, Nozima xonim. Bugungi ko'rsatuvni men Nozima xonim Vohidovaga bag'ishlay etmoqchiman. Nima uchun? Nima uchunligini birozdan so'ng bilasizlar. Hozir navbatni bir go'zal qo'shiqqa beramiz. Bu qo'shiqni tinglash barobarida qaysi san'atkorimiz bugun mehmon bo'lishlarini ham bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, navbatni chiroyli ovoz sohibi, iste'dodli, samimiy ijodkor do'stimiz Dostonbek Rustamovga beramiz. Qani marhamat, biz boshladik o'rtoqlar. Sevgilim sevgimga iqror bo'lmadi. Sevgilim yar vafodor bo'lmadi. Sevgilim sevgimga iqror bo'lmadi. Sevgilim yar vafodor bo'lmadi. Sevgilim sevgilim yar bo'lmadi. Yar bo'lmadi. Yar bo'lmadi. Bo'lmadi Sevgilim güzel midir, nigahı gazel midir? Sevgilim, sevgilim güzel midir, güzel midir? Azlanıp kumar bakır, aldegen uşel midir? Sevgilim, sevgilim güzel midir, güzel midir? Uşel midir, güzel midir? Sevgimga iqror bo'lmadi. Sevgilim yar vafodor bo'lmadi. Sevgilim sevgimga iqror bo'lmadi. Sevgilim yar vafodor bo'lmadi. Sevgilim sevgilim yar bo'lmadi. Yar bo'lmadi. Yar bo'lmadi. Yar bo'lmadi. Sevgimni bilmadim, yo parvo qilmadim. Sevgimni bilmadim, bilmadim. Qalbimni o'tda yoqib, nozlanib
Nazlanıp, nazlanıp külmedi mi? Bilmedi mi? Külmedi mi? Bilmedi mi? Sevgilim, sevgim gel kırar bulmadı. Sevgilim yar vefadar bulmadı. Sevgilim, sevgim gel ikrar bulmadı. Sevgilim yar vefadar bulmadı. Sevgilim, sevgilim yar bulmadı. Yar bulmadı. Yar bulmadı. Yar bulmadı. Sevgilim, sevgim gel ikrar bulmadı. Sevgilim yar vefadar bulmadı. Sevgilim, sevgim gel ikrar bulmadı. Sevgilim yar vefadar bulmadı. Sevgilim, sevgilim yar bulmadı. Yar bulmadı. Yar bulmadı. Yar bulmadı. Yar bulmadı. Yar bulmadı. Yaşayın dostum, bir avazınızı göstermesin. Hemişe sağ olun. Şuna kadar çıralı icra etmişsiniz. Kaçtır bana da bugün siz imtihan notu yapsınız. Koşumuzu, bu koşukun muallifi elimiz, yurtumuz, sevgen sanatkar, ustazımız. Nazarımda barca mukhlislarım bölüm buluştu koşuk muallifini. Ozumuzu gaybana ustazımız. Bana adamlar Vahapjon aka Rustam bilen yoshlikdan, yoshlik paytlarida birga hamkor bo'lib ishlashgan. Xudo xolasa, bugun qo'shiqlarni kuylash nasib qildi. Ustozimiz sog' bo'lsinlar, umrlari uzoq bo'lsin. Siz uchun endi VIP ekan qo'shiqlarni kuylash. Ha, ruxsat olish shart emasmi deysiz? Ana. Gap bu yerda ekanda. Yo, bejiz aytmadilar. Mabodo ko'rib turgan bo'lsalar, ayni daqiqalarda qo'shiq muallifi xatolari bo'lsa, ortiqcha gap bo'lmasin deb aytib qo'ydilar. Farhod aka, mabodo ko'rayotgan bo'lsangiz, ma'zur tutasiz. Demak, hurmatli teletomoshabinlar, boya ta'kidlab o'tganimizdek, qo'shiqni tinglash barobarida bugun kim mehmon ekanligini bilib olasiz deb aytgandik va menimcha hamma anglab bo'ldi. Demak, biz katta hurmat va mamnuniyat bilan davramizga xalqimiz yaxshi ko'rgan iqtidorli san'atkor, Do'stlik ordeni sohibi Farhod Saidovni taklif qilamiz. Marhamat. Farhod aka, yana bir bor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Shartchimasizlar? Rahmat. Salomatmisiz? Siz kirgan davralar boshqacha fayzga kiradi deyishsa, boshqacha o'ylanib qolardim. Haqiqatda bugun davramiz boshlanmasidan fayzga, barokatga to'layapti. Qadamlaringizga hasanot, xush ko'rdik. Rahmat. Sizni ko'rsam tok shouda o'tirgan. Yo, bugun ko'ngilochar ko'rsatib bo'ladi. Ortiqcha savollar bo'lmaydi. Aytdim. Tok shouda aytdim, bular yangisini ochibdimi dedim. Monomon tok shousi. Yaxshi, charchamayapsizlarmi? Rahmat. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Endi men eslatma sifatida hamma suhbatlarni avvalida ta'kidlab o'tay. O'rtoqlar, hurmatli teletomoshabinlar, bugun men kamroq gapiraman. Buni sababini tushundinglar. Bugun qizimiz mana Buxoroning qizi, ustozimiz, opamiz o'zlari bugun shu boshidan oyoq chiroyli suhbatlarni olib boradi. Yo, birgalikda. Shiru shakar bo'lsa yaxshi. Buxoroliklar shiru shakarni yaxshi ko'radi, to'g'rimi? Yo, yo, gapirib tursin yo chiqib tursin. Shu ikkinchi variant yaxshi bo'lgan. Hozir gal latifaga qo'ch deyishuvdi mana boshlab yubordilar. Birinchi marta ko'rasiz. Yurtni nega birinchi marta ko'raman? 30 yildan beri ko'raman. Yo, ko'rasizmi? Qo'shiqlariga jonli ravishda. Xalqona qilib aytganda tiriklar. Tiriklar bilan ko'rishganman, lekin ham suhbat bo'lmaganman. Yaqindan qalbi pokiza insonliklari, haqiqatda nuriziyoga to'la insonliklarni yaxshi bilaman. Chunki shunchaki yaratmaydilar qo'shiqlar.
Bugungi mana shu o'tirgan piridachamda mehrni ko'ryapman. Ha, chunki ko'zlarimizda mehr oqiyapti. Chunki biz hozirman e'lon qilib qo'yishim mumkin emas shekilli. Yana bir mehrli inson bor-da bugun. Ha, mehrlilar jamlanmasi. Aytmayman. Siz ko'rishingiz mumkin emas edi o'zi. Endi sizga bu yangilik edi. Bu insonni surpriz edi. U ko'rish yo'qda tursin. 50 metr yaqin kelsalar u kishini issiqligidan nuridan his qilaman men. Mayli, men mumkin bo'lsa men e'lon qilaman. Hozircha. Bitta qo'shiqdan so'ng mumkin bo'ladi. Men boya bekorga shama qilmadim-ku. Mana opamning kuni bugun dedi. Odam mehri odamlarni yashnatar. Yaxshi yo'li orzularga boshlatar. Mehribon bo'l kiray desang dillarga, mehrsizlik o'zingni ham qaqshatar. Xunuk bor dunyoda go'zallar e'zoz. Tunsiz bo'lmas edi kunduzga ixlos. Bebaxtlik bo'lmasa baxtiyorlikni aytingchi, dunyoda kim qilar havas? Ey yashang, yashang. Kasano, kasano. Endi hazm qilish uchun qo'shiq. Yo'q, qo'shiq kerak, qo'shiq. Gapirmaymiz, gapirmaymiz. Nabat qo'shiq, gapirmaymiz. Donishmandlar, buyuklar to'xtating. Yo'q, hech kim haqida qo'shiq kerak emas. Ruhiyatni allalovchi. Xo'sh. Men hozir katta hurmat bilan mana bu oltin mikrofonimizni o'zi qora bo'lsa ham, lekin oltin mikrofon Farhod aka Saidovga taqdim etaman. Ulardan go'zal qo'shiq Omonomonni muxlislari uchun. Canım bir ay bir
Farhod aka katta rahmat, go'zal ijro. Salomat bo'ling. Yoshlik yillarimiz yodimizga tushdi, hali ham yoshmiz, lekin qo'shiq ham yoshda hali. Rahmat. Qalblarni yoshartiradigan harorati bor-da. Nozma xonim, hozir navbatni reklamaga beramiz, undan so'ng yana qaytib shirin suhbatlarga, go'zal kuy-qo'shiqlarga oshno bo'lishimiz mumkin. Marhamat. Demak, bizda reklama. Voy, Feruza, o'rtojon, sanmisan? Ha, menman, vazisanmisan? Yaxshimisan? Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'pti. Ha, gapirma, nimasini aytasan? Mehmon kutyapsizlarmi? Ha, xudo xolisa, uchinchisi. O'z zo'r ko'rtojon, tabriklayman. Rahmat. O'zingda farzandlardan nechta bo'ldi? Sen ham o'zingdan ko'payib ketgan dursan, a? Farzandli bo'lish nasib etmayotgan kishi uchun bu eng og'riqli savol. Shunday emasmi? Ammo o'zingizni ayblashga shoshilmang. Chunki aynan shu haqida sizga muhim yangiligimiz bor. Tanishing. Nutva Family tabiiy o'simliklardan tarkib topgan biologik faol qo'shimchasi. Farzand ko'rish holatlarining kechikishi va ushbu muammo bilan kurashda Nutva Family tabiiy o'simliklar majmuasi sizga yordam beradi. Erkaklar Nutva Virilisini qabul qiladilar. Uning tarkibidagi Echinacea o'simligi erkaklarda reproduktiv muammolarga olib kelishi mumkin bo'lgan kasalliklarning oldini olishga yordam beradi. Zink testosteron darajasini oshirishda ijobiy ta'sir qiladi. Nutva Fertility esa ayollarniki. Ushbu tabiiy mahsulot tarkibidagi vitamin B9 homila jarayoni va barcha reproduktiv a'zolar faoliyatini yaxshilashda, follikula vaqtida yetilib yorilishda yordam beradi. Vitex ekstrakti ayollarda gormonal o'zgarishlar vaqtida foydalaniladi. Inositol esa qondagi shakar miqdorini me'yorlashtirishga yordam beradi. Nutva Family kompleksi bilan oilangizga baxt olib kiring. Batafsil ma'lumot olish uchun 71 kodi bilan 211 11 12 raqamiga hoziroq qo'ng'iroq qiling va malakali mutaxassislarimiz maslahatiga quloq tuting. Mahsulotni O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bepul. Nutva Family farzand ko'rish istagida bo'lganlar uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, omon-omon dasturi davom etadi. Bizning suhbatdoshimiz bugungi aziz mehmonimiz, ko'rsatuvimiz qahramoni deylik, ha? Iste'dodli xonanda Hofiz akamiz, Farhod aka Said bo'ladilar. Anchadan beri niyat qiladi Nozim opa. Endi Farhod aka so'z topib aytish qiyin bo'lyapti. Dushvor deysizda. Dushvor. Dushvor, chunki boshlovchilik qilishlari ham jarayonda bilinyapti. Hali Farhod akaga beradigan savollarimiz juda ham ko'p. Unga qadar bitta narsa aytaymi? Nonushta. Ay yashang. Bo'sh qop tik turmaydi degan gap bor. Shu ma'noda mehmon keldilar, rizqi ham mana eshikdan keldi. Ha? Shu qizimiz Sevinchxon ko'ngillarga sevinch yuzimizga tabassum yugurtiraman deb bir narsalarni tayyorlayman deb kelganlar. Ha. Shu singlimizni oldiga o'tsangiz-da. Ozgina suhbat qilsam-da. Qush tilini nima deydi? Qush tilini qush biladi deganda bir o'zingiz so'rasangiz. Bo'ldi. Ungacha siz Farhod akani zeriktirmaysiz. Ha, albatta tutib keldingiz bular. Bular qadim qafaslardan tutib keldi. Bugun tongi dasturimizda Sevinch xonim nima tayyorlab ko'rsatamiz? Necha daqiqada bo'ladi va qanday mahsulotlar? Assalomu alaykum. Men bugun steyk pishiraman va yonida salat bo'ladi. 10-15 minut tayyor bo'ladi. Bu bonfile. Aha. Tayyorlab kelgansiz, nazarimda. Nimalar qilib kelgansiz, tushuntiring endi tayyorlamoqchi bo'lganlaringiz uchun. Marinad qilganman. Ha. Tuz, murch, chesnok va yog'. Aha. Qancha turadi? 4-5 soat. Ha, 4-5 soatdan keyin o'ziga shimib olgandan keyin tayyor qilib, maza qilib, qovurib, rohat qilib yeymiz ekanda. Demak, buni pishirishga qo'yamiz. Ungacha salat tayyorlaysiz, ha? Endi salatimizga nimalar kerak bo'ladi? Salat, bolgarskiy perets, bulg'or qalampiri va aysberg. Aha. Karam. Aha, qanaqa to'g'raymiz? Mayda. Mayda qilib to'g'raymiz. Buni tayyorlab qo'yibdilar. Mana bulg'or qalampirini mayda qilib to'g'rab, keyin buni qo'shamiz, ha? Keyin yog' va limon.
Aha, salatımız ham tayyor bo'ladi. Opa, keling. Singlimiz bemalol sevinch qilasiz, tayyorlab berasiz. Bundan keyin ko'rsatasiz bizga. Yaqinda Facebookda bir video chiqib qoldi. 12 daqiqa ekan, qayerdasin? Farhod Saidovning uyidagi to'y degan. Ko'rdim, qarasam, rahmatli O'zbekiston va Tojikiston xalq artisti Sheral Jo'rayev ustoz o'rtadalar. Ajoyib qo'shiqlar maromda ijro etilyapti. Undan keyin Obid akam bilan Obidasov rahmatli Rizabek aka umrlari uzoq bo'lsin, billa chiqib har xil askiyalar bo'ldi. Oy, shunaqa chiroyli davra endi. Hamma yaqinlar, Anvar Sanayev deysizmi, Sohib Abbosxon biz akamiz ham shu yerda ekanlar. Juda ko'pchilikda. Do'stlar davrasi. Do'stlar davrasi va bular yangi uy qurganlarga chiroyli to'y qilib bergan ekanlar. Nima demoq? Shunaqa samimiy davra. Ha. Shuni havasim. Nimaga men yo'qman dedim, u juda 2009-yilda bo'lgan narsa, juda yosh bo'lganmiz. Endi u davra to'g'risini aytsam, kunduzi soat 10 dan soat 3-4 gacha ayollarga bo'lgan. Keyin kechqurun 7 dan ertalab 4 gacha erkaklarga bo'lgan. Qo'yil. Endi u davra nimaga tashkil qilingan? Birinchidan biz shu poytaxtga kelib o'qib, sekin sharoitimizni qilib, bir o'zimizga vatan qilgan xursandchilik hali studentlik davrida deydi. Hozir bitta qo'shiq navbat e'lon qilaylik. Hozirgina menga esimiz kelib, tushdi erta tongdan yaqinlarimizdan qizmi bu, kiyi kimi bu degan qo'shiq bor. Mashhur bo'ldi, lekin hali ham o'sha mazza qilib eshitadigan xalqimiz yaxshi ko'radigan qo'shiqlardan, trenddagi taronalardan. Kamon, ko'zlari izlar qurbon.
yet olmaydı da armon. Kız mı bu, kiyik mi bu? Yaşlık bey başlık mı bu? Sevgiden derek mi bu? Bey başlık şuhlik mi bu? Kız mı bu, kiyik mi bu? Bravo! Yaşayın, yaşayın. Harika tekiyem, bana bölerken o. Şimdi Sevinç Han'la bugün tekrarlıyorken hani ki steak'iyem aynen kiyik göğsü denek. Ya kiyik göğsü. Rostan. Tayyor buldu mu Sevinç Hanım? O şey kiyik göğsü denek. Şu rostan kiyik göğsü denek mi yok ki mal göğsü denek mi? Bilmiyorum ben de mal göğsü denek. Şunu uziz bağırıp kurup. Tekşirip geleyim mi? Tekşirip siz gereği de. Tam tamı gelmediydi. Baha verip deyimiz mi? Cevabını kim geçişim gerek? Bizi namımızdan. Yok akem gel. Papamı bir sevintirip siz buldu. Kanı papacan. Sevinç Hanım'ın mihnetleri mahsulü salatımız ve steakimiz tayyor. Kurishingiz tayyorlab ko'rishingiz mumkin. Sizga tashakkur. Endi esa mamnuniyat bilan navbatni hashpash sahifasiga beramiz. Marhamat. Sizler biz yana efirdamız bu aman aman dasturumuzun bugünkü aziz mehmonlari halkımızı sevgen, yaxshi ko'rgan ijodkorlar mana ulardan birileri Farhod Saidov davramızda oturttular. Farhod aka yana bir bora shukr etsiz. Bugün ancha ko'rmagan insonlarni ko'rasiz, xudo xolasi. Mehr ko'zda didor shirin bo'ladi. Ko'rmaganingizni ko'rib, eshitmaganingizni eshitasiz. Shuncha chaqirdingiz. O'zbekiston xalq artisti Ubaydulla Omon va ularning rafiqalari Nilufar xonim. Qani marhamat. Assalomu alaykum yana bir bora ustoz. Assalomu alaykum. Qanday go'zal davra. Qanday go'zal juftlik. Qanday xotirjamlik, qanday juftlik, qanday nurli insonlar. Endi so'z aytmay faqat bularni tinglasak. Qanaqa bo'lardi? Ubaydulla aka xush ko'rdik. To'g'ri boshlang-da. Dasturimiz omon-omon. Mehmonimiz Ubaydulla aka. Zo'r gap. Men bir sekretimni ochib beray sizlarga. Mani juda ko'p ko'rsatuvlarga chaqirishadi telefon orqali. Buxoroda yashayman-ku. Men ko'psiga rad javobini beraman. Sababini aytay. Endi san'atkorni chaqirgandan keyin anjumanga u o'zini hunarini ko'rsatish kerak. To'g'rimi? Albatta. Xonanda shunday aytadi. Raqqos raqsga tushadi. Dramatik aktyor monolog o'qiydi. Endi mani kasbim rejissyor. Ya'ni tomoshabinga tushuntirib beray, o'rgatuvchi. Albatta tomoshabinlar hozir mendan kutyapti. Men ashula aytmayman. Rasga tushib, bitta latifa aytib beraman. Marhamat. Eshitinglar diqqat bilan. Buxoroni bozorida bir sotuvchi ikkita tutini sotayotgan ekan qafasda. Bitta tuti qap qizil shunday. Parlari yonib turibdi shunday oftobda. Yoshgina tuti shunday sakrab o'ynab turibdi. Narxi 100 ming yozilgan.
yonida ikkinchi to'ti, qara to'ti, kulrang. O'tmishni eslab, shunda mudrab o'tirgan ekan. Narxi 1 million. Keyin sotuvchi so'rab, nima xaridor so'rabdiki, bu 100 minglik to'ti nima qiladi? Любой ishni qiladi. А шула айтады, рахцка тушады, сокинады, ушпылачады. Нема десяц клады? А, нархи юз мин. А, бу че, кулран? Бу хич аса кланмай. Е? А нема га бир миллион да? Бу, кулран, кызылны бадей рахбары. Amma gap rahbarda. Amma gap rahbarda ekanda. Ubaydul aka, Buxoroni haqiqatda yurakdan sevishingizni, yurishlaringiz, ko'zlaringiz ham aytib turadi. Siz bilan qo'shni yashaymiz Buxoroda, borganda doim ko'raman, kuzataman. Ayniqsa hamsoya, eski shaharni ko'chalarida yurishni yaxshi ko'rasiz. Ilhom manbai. Men Leningradda o'qiganimda o'sha yerga ishga taklif qildilar. Ana Rossiya kinolariga tushganimda Moskvaga taklif qildilar. Men hammasiga rad qilganman, chunki Buxoro dunyoga Imom Buxoroni bergan. Buxoro dunyoga Abu Ali ibn Sinoni bergan. Buxoro dunyoga Naqshbandini bergan, Bahovuddin Naqshbandi. Buxoro Hazrat Amir Temurning modarini tamam bergan. Endi bu shaharda tug'ilish bu bir baxt. Men shunday deb o'ylayman. Bu bir faxr. Birinchi ko'rgan kinom Daydu. Men o'sha payt 6 yoshda bo'lganman. Dadam olib borganlar meni tizzalarga o'tkizib, menga o'sha kinoni tushuntirib berganlar. 6 yoshimda o'sha dunyoga kirib ketganman. Dunyoga kirib ketganman. Endi farishtalar omin degan ekan, men ham keyin shu kasbni tanladım. Tanladım, karşısına aldım. Raçkapur degen tahallüsüzken degen. Ha, endi men. Şöyle ağızlar yan bor. Men onu ustoz deb bilaman. Ya ana yuzdagi yuzdagi mimikalarni. Raçkapurni hamma narsasini juda sinovat qilganlar-da. Shunda ko'rsangiz, ko'zingiz oldiga keladi-da Raçkapur. Raçkapur bilan hech ko'rishmagansiz? 3 marta ko'rishganmiz. Ko'rishganmiz. Qayerda bo'lgan bu vaqt? Buxoroda festival bo'lardi. Asiya, Afrika, Latin Amerika festivali. Uch marta u delegatsiya bilan Buxoroga keldim. Endi hurmatim shu qadar baland ediki, men uni yoniga kelib, u payt sotka yo'q. Ha, rasmga tushdi. Nima fotograf olish kerak. Endi har bitta odamga kamida 3 minut ketardi. Bir nimalar qilardi, diafragma derdi, bir nimalar deb. 3 minut u bechora odam kutib turish kerakdi. Men o'zimga shuni ep ko'rmadim. Qarang. Yo'q, uzoqdan tomosha qilar. Qo'shiq aytib berganmiz lekin. O'sha uchrashuvlarda albatta ashula aytardi u. Yo'q, siz aytib berganmisiz? Rajgami? Yo'q, yo'q, men uzoqdan. Endi bizga aytib bering, Ubaydul aka, tongi dastur. Sizni sog'inganlar juda ham ko'p. Mana Nilufar xonim ham xohlayaptilar, ayta olmayaptilar, istihola qilib, to'g'rimi? Do'st, do'st naram. Pya Pyarinara Zindagi Hame tera Etuba Zunara Etuba Zunara Yurak iyilada Farhat aka Nilufar xonim ijodda ham hozir birgasiz. O'zi asli mutaxassisligingiz ingliz tili o'qituvchisi. Shuni ingliz tili fanlari. Qanaqa bo'lyapti jarayonlar? Siz ham ba'zan shu rollar chiqingiz kelib qolmayaptimi? Birga edi kadr ortida, birga yurasiz, xorij safarlarida, hamisha yonlarida. Muhabbatni odam ko'ngliga, qalbiga qarab, qalbi xasta bo'lmagan muhabbatni chiroyli ko'zlar bilan ko'radi. Qalbi xasta bo'lgan uni boshqacha nazar bilan ko'radi. Sizda shu qarashlar bo'lgani uchun bizning muhabbat sizning ko'zingizga juda chiroyli ko'rinadi. Nafaqat men, hozir Farhod aka kadr ortida qarab turib aytdilar-da, muhabbat shu qadar haqiqiy ekanki, bir-birlariga o'xshab ham ketishibdi. O'zi deyarli butun O'zbekiston o'xshatadi. So'raydi ba'zan qarindoshlik joylaringiz bormi deb. Hech qanaqa qarindoshlik joyimiz yo'q, bu avvalo oxiri Allohning ishi. Ubaydul aka, sizga qanaqa muhabbat izhor qilgan bo'lsalar ekan. Endi bu qiziqdi. So'zdami? So'zdami, she'r bilanmi? She'r bilanmi?
Güzel savol. Ya bu bu acayip bu ilahi uçuşu buldu. Mana rahmatli xotinim vafot etgandan keyin bir yil o'tdi. Bir yil o'tdi. Yaqras yilni berdi-ku. O'sha kuni men ko'chaga chiqdim. Ko'chaga chiqqan bekatda taksi kutib turibman. Nilufar turibdi o'sha yerda. Endi tanidi meni, salom alay qildi. Keyin bir pas turgandan keyin jimlik. Nilufar ham menimcha taksi kutyapti, men ham taksi kutyapman. Endi mana shu yerda bir yil oldin men ayolingizni tobutini olib o'tdilar. Men mashinada ancha kutdim. O'sha marosim tugaguncha. Buni qarangki, mana oradan bir yil o'tdi. Endi biz bir-birimiz bilan shu yerda uchrashyapmiz. Degandan keyin men o'shanda tushundimki, bu uchrashuv ilohiy uchrashuv. Tasodif emas. Endi bir yildan keyin. Endi shu joyda Farhod aka hali qo'shiq ijro etib menga yoqadi. Bu qo'shiq ularga ham yoqadi. Aniq. Muxlislarimizga ham yoqadi endi qo'shiq. Qani, boring. Farhod aka, boringizga shukr. Aytdim-ku bu qo'shiq ularga yoqadi deb. Haqiqiy, bugun to'y bo'layapti. Yo, klip bo'ldi. Klip bo'ldi. O'zingizni necha yoshda his qilyapsiz? Men o'tgan safar aytdingiz-ku. Bir donishman aytgan ekan, pasportga qarab yoshingni aniqlaman. O'zingni qanday his qilsang, o'sha yosh. Endi men 76 yoshda pasport bo'yicha, lekin hozir o'zimni 50 yoshli odam deb his qilaman. Mana meni nazarimda men o'zbek kinosiga qarilikni modaga kiritdim. Qarilikni modaga kiritdim. Qari odamlarni ham chaqiryapti o'zbek kino hozir. Bosh rollarni beryapti. Bu Hindistonda bu narsa bor. Masalan, Amitabh Bachchan haligacha kinoga tushadi. Lekin unga maxsus yozadilar. U uchun. Amitabh Bachchan uchun yozadilar sizni. Uchun ham yozildi. Bizda endi xudoga shukr shu narsa bo'lyapti O'zbekistonda. Nega bu qush yolg'iz? Axir yolg'izlikda u o'lib qolishi mumkin. Unda nega men o'lmayapman? Siz insonsiz. Bu esa qush yana qafasda o'tiribdi. Qushlar yolg'izlikka chidolmaydi. Har qanday qush jufti bilan yashash kerak. Bechoraga bir hamroh toping. Men yolg'iz bo'lsam-chi? Meni kimdir o'ylaydimi? Siz bilan men ongli odamlarmiz. Erkimiz ham, ixtiyorimiz ham o'z qo'limizda, bu esa tutqunlikda yashayapti. Ubaydulla aka, endi sizni ko'p rollaringizda dardlida, ko'zlaringiz yig'laydi, yuraklar ezilib ketadigan rollar. Endi o'zingizni tabiatingizga mos bir rollarni orzu qilyapsizmi? Haqiqiy bir o'zbek erkagi, shasht bilan, shijoat bilan qo'shimchasiga o'zingiz istagan rolni ijro eta oldingizmi? Deyarli ha. Menda armon yo'q bunda aloqalarda, chunki 100 ga yaqin kinolarga tushdim. Har xil otalarni o'ynadim. Hatto salbiy rollarni ham o'ynadim. Komedik rollarni ham o'ynadim. Deyarli armon yo'q. Lekin bitta armonim bor edi. Bilmayman, nimagadir shu buyuk bobomiz dunyoni titratgan Fransiyada haykali bor, Italiyada ko'chani nomisi bor, opera bor, Amir Temurga bag'ishlangan. Chunki Amir Temur Yevropani Bayezetdan asragan. Shuning uchun Yevropada Amir Temurga nisbatan juda ham hurmat baland. Yaxshi ko'rishadi. Qani endi shunaqa serial bo'lsa-yu, men o'zimni bir sinab ko'rardim shu rolda. Siz o'tardingiz, bilmayman. Shunaqangi bir nima bor edi-da menda. Inglizchani ham o'rganib qoldingizmi? Yo'q, yo'q. Men tilda juda qiynalib nima qilaman. Menga kerak emas deysiz-da, bor-ku deysiz-da. Menga mutaxassislar kerak. Ha, shu uchun. Yana bir tilni bilaman, soqovchi til. Ha, uni bog'laymiz. Ingliz tilida o'rgatib. Unga men nimani chaqiruvdim o'zima?
talab qo'ydim Saidga, Said Muxtorga aytdim, domla kesin dedim. Ha, o'rgatsin. Menga o'rgatsin, chunki dedim bu kinoni nafaqat sog'lar, ular ham ko'radi. Men yolg'ondan bunday qilsam, ular meni tushunmaydi. Men o'shalarni tilida gapirishim kerak. Nima haqiqiy tilida? Ha, lekin u surdu tili. Nimani chaqirdi? Surdu pervod deydi. Domlasini chaqirdi i domla o'sha operatorni o'sha pastda o'tirardi. Ha, mana operatordan yigitlar o'sha turdi, u pastda o'tirardi. Menga ko'rsatardi. Men takror qilardim. Yodingizdami hozir shular? Yo'q. Men seni yaxshi ko'raman, menimcha shunday edim. Marhamat, gapiring. Xo'p, mayli. Bo'lmasa yaxshilab bitta duo qiling, otaxon. Shuni o'zi bo'ladi. Eh, aytolmay ko'ksimdagi dardlarimni faryodimdan og'zim kuyib, kuyib ketdi. Ustozga ularning oilalariga katta rahmat deymiz. Badilla aka, qachon yo'qlamaylik? Siz hech rad javobini bermayapsiz, qo'shiq emasin. Hamisha sog' bo'ling. Muxlislar baxtiga, kinomiz baxtiga omon bo'ling. Oilangiz baxtiga sog' bo'ling. Bu omon-omon dasturda ilk kelishlari, birinchi marotaba kelishlari, birga kelishlari va bu oxirgisi ham emas, xudo xolisi. Endi boshlandi. Endi Anvarjon, kuzatishdan oldin shunaqa go'zal ovoz sohibidan bitta qo'shiq tinglasak nima deysiz? Nur ustiga nur bo'ladi. Bo'lmasa xayrlar. O'sha Vadilar aka tushib bergan kliplaridagi xayrlarni ko'rganman. Ustoz O'zbekiston, Turkmaniston, Qoraqalpog'iston xalq artisti Ortiq Otajonov ham birato'la eslab o'tgan bo'lamizda. O'shani aytib bersam. Qani marhamat. Yeah.
seni Kılma bana bir gavleri kaylarda kürgen man seni Sen yira obdan şok nazar Boğlak küngül can bağlı pahalı Sol sen yira obdan şok nazar Boğlak küngül can bağlı pahalı Düşken yağınına her sefer kaylarda kürgen mansani Düşken yağınına her sefer kaylarda kürgen mansani Kaylarda kürgen mansani Kaylarda kürgen mansani Sağ olun hamisha. Tamam bo'ling. Hozir navbatni reklamaga beramiz. Undan so'ng yana qaytib shirin suhbatlarga, go'zal kuy qo'shiqlarga oshno bo'lishimiz mumkin. Marhamat. Nuri. Nuri. Yaxshimisan? Menga qara, bunday qilib yotavermasdan tashqari chiqib biroz aylansang, oyog'ingni chiganlar yozlarmidi? Boshqa edi dadasi. O'zimga qolsa yotarmidim. Bu oyoq qo'llar mehnatga o'rganga. Endi ishga yaramay qolgan. Og'rigan. Bo'g'imlarda kuchli og'riqlarning paydo bo'lishi manaman degan mehnat sevarlarning ham qaddini bukib yotoqqa bog'lab qo'yadi. Assalomu alaykum bo'jon. Va alaykum assalom Doniyor. Qo'lingdagi nima bu? A, bumi. Bu Nutva bo'jon. Nutva? Sizga hech qachon eskirmaydigan yaxshi bir maslahatni beraymi? Kasalni davolagandan ko'ra, uning oldini olgan afzalroqdir. Qo'llaringizni bukishga, yuk ko'tarishga yoki qadam tashlashga tobora qiynalayotgan bo'lsangiz, Nutva kompleksi, koksartroz, sonchanoq yemirilishi, gonartroz, tizza yemirilishi, poliartrit, bo'g'imlar yallig'lanishi va osteoporoz, suyak mo'rtlashishi kabi kasalliklarning oldini olish va ulardan xalos bo'lishda samarali yordam beradi. Nutva kompleks Abu Ali bin Sino retseptlardan foydalangan holda 15 xil tabiiy o'simliklar majmuasidan tashkil topgan sog'lomlashtiruvchi, immunitetni ko'taruvchi, suyak va bo'g'imlarga ko'makchi bo'luvchi tabiiy qo'shimcha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bo'tam. Bu ichkaridan bilan? Ha, boshqa qayerda ham bo'lardi bo'tam. Ichkarida. Kiraver. Men bu yerdaman, dadasi. Iya. Nuri. O'zingmisan? O'zim bo'lmay kim bo'lardim? Qani, mana somsalardan olinglarchi. Hoziroq 71 kodi bilan 208-82-82 raqamiga qo'ng'iroq qiling va malakali mutaxassislarimizdan mahsulotga doir batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Unutmang, Nutva kompleks o'z sog'ligiga befarq bo'lmaganlar uchun. Eslatib o'tamiz, biologik faol qo'shimchamiz dori vositasi emas, asosiy davolanish jarayonidan voz kechmagan holda iste'mol qiling. Bu aman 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 Na na du hey Bu aman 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 Na du Bu aman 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 Biz devam etmemiz muhterem teletomoshabinlar Farhod aka bugün buxoroliklar mehmon bo'lishdi Buxoroliklar o'tirishdi aynan shu Buxoroliklar davrasi bo'ldi. Buxoroni esladik. Garchi men boshqa joydan bo'lsam ham shu yurt farzandimiz. Nima demoqchimanki bir buxorcha qo'shiqlar ham bo'lishi kerak edi endi yakunda. Endi Farhod Saidovni Buxoroda, Navoiyda, umuman O'zbekistonda sevishadi. Bir soat aytaymi endi. Eng kami qancha? Bir boshlansa bir soat, bir yarim soat. Endi bu ham san'atda haqiqiy davom ettirib ketish. Shu qo'shiqlar ham bir oxirida eng kamini 40-40 ozaydamiz. Necha minut bo'ladi? Eng kami 10 daqiqa bormi? Ha, yo'q, 10. 5-6. 5-6. Siz munosibsiz, aytavering. Aytavering. Ha. Bizning sahnamiz sizga muntazir. Farhod Saidovni biz taklif qilamiz, go'zal. Sho'q qo'shiqqa, raqslarga taklif qilamiz. Qani marhamat. Marhamat. Kabutar bo'lsam u parvoz qilsam o'sha lahzada dildorni ko'rsam Kabutar bo'lsam u parvoz qilsam o'sha lahzada dildorni ko'rsam Hey jononay men san ketasan man na qilay yore o'sha lahzada dildorni ko'rsam Kabutar bo'lsam u parvoz qilsam o'sha lahzada dildorni ko'rsam Yor jon bu qadar qahru g'azab nechun
g'o'zada dildorni ko'rsam ey kabutar bo'lsam u parvoz qilsam ey o'sha lahzada dildorni ko'rsam ey yonmaydi yuraging man deb sabab nechun o'sha lahzada dildorni ko'rsam ey kabutar bo'lsam u parvoz qilsam ey o'sha lahzada dildorni ko'rsam ey kecha kunduz osmonga uchsan olam ey o'sha lahzada dildorni ko'rsam ey kabutar bo'lsam u parvoz qilsam ey o'sha lahzada dildorni ko'rsam ey ayt qachon bitar bu dardim na davo qilay na chora ayt qachon bitar bu dardim na davo qilay na chora ahvolimga boq dilim qon jigarim ming pora pora ahvolimga boq dilim qon jigarim ming pora pora lola yuzli ey parivash mandan olmading xabar ey lola yuzli ey parivash mandan olmading xabar ey sog'inching yuragida otash mandan olmading xabar ey sog'inching yuragida otash mandan olmading xabar ey qachon bitar bu dardim na davo qilay na chora qachon bitar bu dardim na davo qilay na chora ahvolimga boq dilim qon jigarim ming pora pora ahvolimga boq dilim qon jigarim ming pora pora nazari tushsa xolimga bu dilga berar tasallo nazari tushsa xolimga bu dilga berar tasallo ayt qachon bitar bu dardim na davo qilay na chora ayt qachon bitar bu dardim na davo qilay na chora ahvolimga boq dilim qon jigarim ming pora pora ahvolimga boq dilim qon jigarim ming pora pora sansan dard dilimni davo sansan tambur dilim sadosansan nigori nozanin xasta qulingman barim yoqib yo'lga sepgan kulingman agar vafo bo'lsa sani qalbingda bo'lsa bir gil bitta shirin labingdan dard dilimni davo sansan tambur dilim sadosansan dard dilimni davo sansan tambur dilim sadosansan dardi dilimni davosansan tambur dilim sadosansan dardi dilimni davosansan tambur dilim sadosansan ey yashan ey haligi joy qolib ketdi-yu taqara tuqur qiladi shakara shukur qiladi yana bunday qiladi bir soat aytishimiz kerak bunday qiladi degan joylari bor edi go'zal kayfiyat uchun tashakkur zavqni uyg'otib bildingiz o'ylaymizki erta tongdan hammada kayfiyat bo'ldi Anvarjon bilasizmi aytishadiki odamzodda o'sha aytib bo'lmaydigan bir armon bo'lar ekan qachonki dilidagi so'zini vaqtida yaqin insoniga ayta olmasa u armon bo'lib qolar ekan ayni daqiqalar mehringizni muhabbatingizni ayting dam g'animat diydor g'animat Farhod aka aytmoqchilar kecha bor insonlar bugun yo'q bugun yaxshi so'zlarimiz guldastasini bir birimizga hadya etishimiz kerak hozir yangragan qo'shiq ana o'shanday kayfiyatni ana o'shanday haroratni sizda uyg'ota oldi nazarimizda demoqchisizki armon degan tuyg'u armon bo'lib qolsin hammaga to'ppa to'g'ri shuni ko'rmaylik faqat go'zal qo'shiq eshitaylik yaxshi insonlar suhbatida bo'laylik ularni davrasida bo'lib shunaqa bayramlar ketidan bayramlar ulanib
el yurt tinchligida, osoyishtalikda har birimiz o'zimizning kasbimizda yuksak muvaffaqiyatlarni quchib, buni zamirida shu yurtga, shu xalqqa xizmat qilishdek sharaf nasib etsin deymiz. Yana mening yurtim telekanalida omon-omon va saodatli tonglarda ko'rishguncha sizlar omon bo'linglar. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar. Omon bo'linglar.